Mana bu senga. Unashtirilganim munosabati bilan. Voy, rahmat, Parvoz aka. Bundan zo'rlariga arziysan. Lekin pulni qayerdan oldingiz? Uzumni yeb bog'ini surishtirma deyishganmi? O'sha qanaqa bog' ekan? O'ziga qarangda. Ish ko'zini bilar ekansan lekin uka. Bu sani ish haqqing. Halol bo'lsin. Rahmat aka. Mana bundan ham ol. Shuncha ish qilyapsan, birdam olsang olibsan-da. Yo'q aka, qiziqamanu, lekin pulim kerak-da. Bu nima deganing? Pul mulni qo'ysangchi, kimdir sendan pul so'rayaptimi? San ham o'zimiznikisan-u. Ol, ol, ol. Tortinma. Ma, bittasini Ol. ko'r. Mana bu o'chib qolibdi. Qo'shganim yo'q, biroz. Просто nimagadir labim qurib qolyapti. Ha, u o'chib qolganing shu-da ukam. Uyimdagilar to'yni qachon qilisharkin deb so'rashyapti. To'yga pul qilib olaymi, keyin to'yni qilamiz. Ozgina sabr qilib turishsin. Hop. Ret bo'layotgan ekan. Bu degani ishni to'xtatib turamiz. Dam olarkanmiz-da unda. Damni biz olamiz. Va puling bo'lsa san ham. Brat, brat, Endi shunaqa uka. brat, man oyligimdan olib qolavering. Ishing yo'q-ku sani endi. Brat, man pulim bor, olib qo'yganim, olib kelib beraman. Aniqmi? Biron marta aldaganmanmi? Uyimdagilar unashtirilgan qiz uyda ko'p o'tirmaslik kerak deyishyapti. Jonim, keyin gaplashaylik shu masalani. Bergan telefonim turibdimi? Ha, turibdimi? Sotib turaylik, ozgina muammo chiqib qoldi. Keyin ishlarim joyiga tushishi bilan senga yangisini olib beraman, xo'p? Xo'p, mayli, nima bo'ldi o'zi? Keyin tushuntiraman. Oyimni masalalari qochib qoldi. Tuzalib ketsinlar. Agar biror yordamim kelsa, ayting, xo'p? Xo'p, jonim, xo'p. Qara, erkak gapirdimi? Shunaqa bajaradi. Zo'r, zo'r. Молодец. Mujik. Berasizlar chekkan. Puling bo'lsa ha. Berganim 3-4 taga yetadi-yu. A u bergan puling o'tkazaman chakkanlaringga-yu. Brat, ozgina bering, ozgina qimorbozlikka bering, ozgina. Ozgina. Ozgina deydi. Nimaga xomishsan? To'ying qachon bo'ladi? Yoki biron nima bo'ldimi? Onalarni mazasi yo'q ekan. Shunga to'y sal kechikdi. Ha, mayli, menda ham shunaqa bo'lgandi. Zarari yo'q. To'ydan oldin senga bir ikkita maslahatlar beraman. Qanaqa? Brat, yana ozgina beringlar. Nima desanglar o'shani qilaman. Nima desanglar o'shani qilaman. Aniqmi? Aniq, aniq deyapman-u. Tomosha ko'rar ekanmiz-da. Как раз og'zim qurib turdi. Ber, ber. Tushaman buni. Nima qilaman? Hozir aytding-ku, nima desanglar shuni qilaman deb. Ichiga churr. Brat, kerak emas u. Undan telefonimni olib qo'yaveringlar. Mana bu narsa kerakmi? Bajar unda ishni. To'ldir. Brat! Bo'l. Kirasan-u, sekin mazangni yechadi. Ey, jinni. Ey, jon, eshit. Keyin paranjingni sekin ko'taradi. Nozlangin, xo'pmi? Hayotimiz shirin bo'lsin deb birinchi piyoladan asal yalatadi. Ichasan, keyin bu saniki bo'ladi. Ey, bo'ldi, uyaltirib yubording. U yog'i shart emas.